Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan prezident ta'lim muassasalariga matematikadan sinov topshiriqlarini ko'rib chiqamiz. Aziz, shanba kuni soat 14:00 da Buxoroga borish uchun chipta sotib oldi. Uning poyezdi keyingi chorshanba soat 8:00 da jo'naydi. Azizning poyezdi jo'nashiga necha soat qolgan? Bunda ham 4 variant berilgan. E'tibor beramiz. 1 soat 14:00 ni ko'rsatib turibdi, 2 soat 8:00 ni ko'rsatib turibdi. Lekin ularning orasida yana kunlar bor. Keling, hafta kunlarini eslaymiz. Demak, shanba kuni 14:00 da chiqib ketdi va chorshanba kuni 8:00 da yetib bordi. Bularning orasida qancha vaqt bor? Shanba kuni 10 soat. Demak, 14:00 da 24:00 gacha. Yakshanba kuni to'liq 1 sutka, 24 soat. Dushanba va seshanba kunlari ham to'liq sutka, ya'ni 24 soatda. Chorshanba kuni kechasi 12 dan 8 gacha 8 soat. Ularning barchasini yig'indisi 90 soatni beradi. Keling, yana javob variantlariga e'tiborimizni qaratamiz. Demak, C javob 90 soat ekan.